Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aka-ukalar, opa-singillar, o'zbek, tojik, qirg'iz, hamma aka-ukalarimizga iltimos qilaman, mana shu videorolikni oxirigacha ko'ringlar. Qirg'izistonlik bir singlimizga juda ham yordam kerak ekan, срочно, kunma-kun kunma-kun og'irlashib ketayotgan ekan. Hozir Imon Ehson fondi mana shu aka-ukalarimizga shu rahmat aytib qolaman. Shu singlimizni oldiga yuborgan edik, o'zlari ko'p yordam berishyapti. Boshqa blogerlarga ham bir iltimosim bor, shu videoni ko'rgan bo'lsalaring iltimos tarqatinglar, like bosinglar, hech bo'lmaganda bitta duo qilib qo'yishlaringni xohlar edim. Imon Ehson fondi shu kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar, juda ham ko'p yaxshiliklar, yaxshi videolar qo'yadi. Jannatga bilet deb ataymanda bu kanalda o'zi. Shunday bir chiroyli videolar qiladi, odamlarga yaxshilik qiladi. Hammalaringa katta rahmat. Opsaniyaga bir kirib o'tinglar. Ko'ringlar videoni. Qiskasi. Noyabr tegisimonisi. O'ymasin. Odam yordam bering. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Kecha men aytdim, shu Imon Ehson fondi men opani oldiga boradi deb. Mana bugun keldik aka. Xudo xolasa mana opani o'zi bilan ozgina suhbat qilamiz. Opa, o'zingiz bir gapirib bersangiz, qizingizga nima bo'lgan shu to'g'risida. Assalomu alaykum, uzoqda yurgan akalarim, ukalarim, opalarim, singillarim. Shu qizim 2 yildan beri sirroz pechiniga chaliqqa. Shu kasallik orqasidan kundan kunga gul so'ragandek so'lib boryapti. Men ena ekanman, unga men chidab qarab tura olmadim. Shunga chidolmasdan shu Imon fondiga, Hadiya fondiga biz murojaat qiluvdik. Shu bolalar o'tkazib param videoga tortib, biz bir qator nima qilish ber, chiqarishi berdi. Yana iltimos qiluvdim, bularga qayrilgandim, ukalar. Shu videoda yana qaytadan tortib chiqarib beringlar. Ko'rmaganlar ko'rsa, ilojimiz turkilarga chiqarib bersinglar ham yana yaxshi edi deb murojaat qildim. Ukalarim kelib, qaytadan tortdinglar mayli opa deb kelishibdi. Bularga ham katta rahmat, vaqtlarini bizga ayamasdan ajratib kelishyapti. Rossiyada yurgan aka-ukalarim, ko'p odamlar bizga Rossiyadan ham telefon qilishyapti. Rossiyada yurgan bloger akalarim, ukalarim, shu videoda sizlar ham qo'yib berib qo'yinglar. Odamlar ko'rsin, bizga yordam berishsin. Qizimi bir bolasi bor, bir bolasi bilan kuyov bolam kasal bo'lganda tashlab ketdi. 2 yildan beri ranimasa banisalarda yotamiz. O'g'lim mana 4 yashar bolachasi bor. Bolachasi ham qayerda bo'lsa ham duolarda shu ayam yaxshi bo'lib qolsin deb duo qiladi. Shu bolasini nimasidan yordam qilinglar. Qizim yoshi 24da. Qizim reanimatsiyada dekabrda reanimatsiyadan chiqdik. Undan burun noyabr, oktyabr qilib 2 oy ichida 3 marta banisada yotib chiqdik. Yana nima qilishni bilmadim. Kecha ham og'rib qoldi, banisaga borsam tezroq harakat qilinglar, harakat qilmasanglar bo'lmaydi. Jigar kundan-kunga kichayib boryapti. Mana banisada yotgan qog'ozlari, mavi dekabrda yotgan vipskasi, noyabrdagi simonisi, oktyabrda yotib chiqqan, banisada yotib chiqqanmiz. Har doim men o'zim qarab olib yotaman bu qizini. Qaraydigan opa-singlisi ham yo'q, yolg'iz qizi. Bolasini baxtiga tinch bo'lsin, otasi, enasi meni baxtiga tinch bo'lsin. Shu qizim zaklyucheniyasi. Diagnoz qo'yilgan zaklyucheniyasi bo'lsin.